Darvozadan boshqa hamma chizig'i yulduzli. Jahon chempioni bo'lmagan, motivatsiya yuqori, Ronaldoning oxirgi turniri va murabbiy bilan yaxshi munosabatda, Bruno Fernandes prime holatda, Bernardo ham. Bu guruhda Portugaliyani to'xtatishga o'zimni solishtiradigan bo'lsak kuchi yo'qdek. Ammo lekin Kolumbiya o'ta qiyin Janubiy Amerika qit'asida Urugvay qatori Braziliya, Argentinaning yon atrofida yuradi. Jahon chempionatlarida o'ynash tajribasi katta. O'zbekiston qiyin bo'lmaydi deb o'ylagan jamoa bizga qarshi shunaqa kayfiyat bilan tushgan jamoa ochko yo'qotadi. Lekin guruhimiz juda kuchli. Men xursand bo'laman 3-o'rin bilan chiqsak. Ochig'i, chunki Portugaliya bilan Kolumbiya uzoqqa boradi bu turnirda. Hatto Kolumbiya ham chorak finallargacha yetib boradigan kuchga ega. Kongo ham Nigeriyalarni yutib qo'ydi. Mayli, kamtarroq bo'laylik. Hozir muxlislarni ham qo'zg'ab, bemalol yutib tashlaymiz, Kolumbiyasini ham, Portugaliyasini ham demaylik. Hozirgi holatdan kelib chiqib yondashadigan bo'lsak, Portugaliya, Kolumbiya, O'zbekiston, Kongo. Men shunaqa tugaydi deb o'ylayman bu guruh va biz 3-o'rin